Andijon viloyatining Paxtaobod tumani 32-chi ixtisoslashtirilgan davlat internet maktabi o'quvchisi 11 sinf o'quvchisi ya'ni Mubina Marufjonova 2 oydan buyon 1 sinfdan 5 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarga rus tili dars fanidan dars berib kelmoqda. Uning kelajakdagi maqsadi shu maktabda rus tili o'qituvchisi bo'lib faoliyat yuritishdir. Yaratilayotgan bu kabi imkoniyatlar ta'lim sohasini yanada yangi rivojlantirish va o'z hissasini qo'shadi deb o'ylaymiz. Muxbirimiz Gulzira Rustamova o'qituvchilik kasbiga havas qilayotgan 11 sinf o'quvchisi bilan darsni kuzatdi. Mubina darsdan so'ng odatdagidek o'quvchilarga dars berishni boshladi. Paxtaobod tumanidagi 31-chi umumta'lim maktabi 11 sinf o'quvchisi 2 oydan buyon 1 sinfdan 5 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarga rus tilidan dars bermoqda. Leksika однозначные слова и многозначные слова. Однозначные слова, ya'ni bir ma'noli, многозначные слова esa ko'p ma'noli bo'ladi. Mubina kelajakda shu maktabda rus tili o'qituvchisi bo'lib faoliyat yuritmoqchi. Ustoz bo'lishga esa rus tili o'qituvchisi sabab qiziqib qolgan. Men hozir shu maktabimizda rus tili fanidan yaxshi o'qiganim uchun ustozlarga yordam tariqasida bo'lib o'tiladi. Endi rus tili, ingliz tili bo'lib o'tiladi-yu, o'shanda bitta guruhpani bo'lib berishganda boshlang'ich sinflarda. Bu bemalol o'ta olaman, bemalol o'taman hozir rus tili fanidan. Hozirda ustozi nazoratida dars va to'garak mashg'ulotlarini olib bormoqda. O'qib o'rganishdan charchamaydigan Mubina test imtihonlaridan eng yuqori balni qo'lga kiritdi. Dars mobaynida ham o'z bilimini namoyon etdi. Shu sababli ustozlar uning qiziqishini qo'llab-quvvatlab dars o'tish vazifasini topshirishdi. Haqiqatda bu o'quvchimiz kichkinaligidan rus tili faniga qiziqqani uchun darslardan tashqari to'garaklarda ham birga olib o'tib yuramiz darslarda. Bu qizim 11 sinfga qadar juda yaxshi o'qidi, kitoblarni yodladi, o'qidi, o'qdi hamda. Shu jarayonda bu yil 11 sinfda zavuchimizdan, ilmiy müdirimizdan so'ragan holda ko'pincha darslarga qizni olib kiramanda, biz bilan bir o'zimni nazoratim ostida dars o'tishlarni o'rgatdim boshda. Hozirda mana 2-chi sinflarimiz kichkina 4 sınıf, 3 sınıflarımızda rus tili derslerini o'tishdi, qanday o'tishlarini o'rgatdim. Bu qizim juda ham yaxshi uddalab oldi. Mana har bir o'qituvchi, ustozlar ham o'quvchilar bilan ishlagan sari o'zidagi malaka oshadi. Shuning singari bu o'quvchi kichkina sinflar bilan ishlagan sari o'zini mustahkamlayapti. Tumanda shu kuni yana test jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Bunday tayyorlov test jarayonlari o'quvchilarga oliy ta'lim muassasasiga kirishda asosiy yordam beradi. Test imtihonida qanday bo'lsa, barchasi hisobga olindi. Sababi o'quvchilar haqiqiy jarayonlarda hayajonlanmay his eta olishlari uchun. 2343 ta jami bitiruvchimiz bo'lib, bulardan 2186-tasi bugungi test jarayoniga qatnashyapti. Bular hammasi Davlat test markazi bilan hamkorlikda bo'layotganligi uchun oliy ta'limda qanday kirish test jarayonlarida natijasi chiqsa, bularga ham xuddi shunday o'zlarining yo'nalishi bo'yicha topshirgan institutga yoki oliy ta'limga kirgan yo'nalishi bo'yicha test javoblari albatta chiqadi. Hozirda imtihonga tayyor-tayyormasligi hamda yana tayyorgarlik ko'rish kerak bo'lsa, yana mustahkamroq tayyorgarlik ko'rish kerakligini o'quvchilar o'zlari shun bilan anglab oladi. Mubinaga ham tayyorlov test imtihonlari juda qo'l keldi. U pedagog bo'lish uchun puxta bilim olish lozim. Bunday jarayonlar esa hayajonimni ancha kamaytiradi, deydi bo'lajak o'qituvchi. Ko'proq ba'zi joylarga borganimda, masalan, olimpiadalarda ham ko'p boraman. Masalan, hayajonlanamanda, men ko'proq hayajonlanib va to'g'ri desam ham noto'g'ri qilib belgilab qo'yishim mumkin. O'shanda hozir biz maktabimizda 9 marta bunaqa test bo'lib o'tgani, hayajonda asosan hayajonni yo'qotishda o'zini o'zi bosib olishlik, ko'p o'quvchilarning ichida o'zini yo'qotmaslik. Bu tumanda bo'lib o'tgan tayyorlov test imtihonlarining 9-inchisi. Yana bunday test jarayonlari davom etishi belgilangan. Gulzira Rustamova, Akmal Moydinov, Zamon informatsion dasturi uchun.